Rivojlanishdagi ijtimoiy ustuvorlik O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi siyosiy pozitsiyasining asosi hisoblanadi. Partiya faollari barcha hududlarda 200 dan ortiq shahar va tuman kengashlari, 10 mingdan ziyod boshlang'ich partiya tashkilotlarida imzo to'plashga doir tadbirlarni tashkil etmoqda. Partiyaning Toshkent shahar kengashi tomonidan Chilonzor tumanidagi Atlas savdo majmuasida o'tkazilgan imzo yig'ish jarayonlarini tasvirga oldik. Toshkent viloyatining Nurafshon shahrida o'tkazilgan imzo yig'ish jarayonlari ham uyushqoqlik bilan tashkil qilindi. Saylovchilar imzo varaqasida o'z shaxsiga tegishli ma'lumotlar, shuningdek imzo qo'yilgan sanani alohida qayd etmoqda. Bugungi kunda Toshkent viloyati 22 ta shahar tumanlarimizda partiyamizdan ko'rsatilayotgan nomzodni qo'llab-quvvatlash jarayoni, ya'ni imzo to'plash jarayonlari bo'lib o'tyapti. Shuningdek, Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus shahridagi Mono markazida o'tkazilgan imzo yig'ish tadbirlarida ham aholi faol ishtirok etdi. Men o'ylayman, har bir yasab atirgan shaxs, o'zining o'rtalig'indagi shaxs, o'zining yasab atgan yerining yaxshi yasavi, gullab rivojlanuvi, bilimlendiruv tarovi, yo bo'lmasa emlov tarovi har bir tarov bo'yicha-da o'zlari uchun arnalgan odamlarga, yo bo'lmasa o'zlarini ma'qul ko'rgan odamlarga qo'llab-quvvatlov maqsadi. Menda o'sha nega kelib, partiyaga kelib, ag'za bo'ldim, ham bo'lgan o'z qo'limni qo'yib, quvvatlab talaban uchun qo'llab-quvvatlov maqsadida keldim. Tasvirga olish jarayonida yildan yilga saylovlarda fuqarolarning faolligi oshib borayotganligiga guvoh bo'ldik. Imzo yig'ish jarayonlari saylov qonunchiligiga binoan o'tayotgan bo'lib, fuqarolarning xohish-irodalarini erkin ifodalash imkoniyatlarini kengaytirmoqda. Eslatib o'tamiz, imzo yig'ish jarayonlari 26 mayga qadar davom etadi.